Akalar, endilikda набор larimiz Yevropaga ham ketyapti. Ko'rishinglar mumkin. Bu набор imizni Polshaga polyak odamga подарка qilishar ekan akalarimiz. O'ta go'zal chiqib olgan ishlarimizdan, Xudo xohlasa. Bu tarafda mana bunimiz bor. O'zbekistonda o'zimizga. Bu tarafda Xorazmga ketayotgan набор imiz bor. Uchta bir xil komplekt bo'lgan. Akamiz kattaroq odamga подарка qilamiz. Bachkana narsa kerak emas deganga chiroyli qilib gullarni tushirib qo'yganmiz. Boltalari ham 1,5 kilolik standart boltadan, ko'rishinglar mumkin. O'ziga yarashadigan gullardan, naqshlardan qilib qo'yganmiz. Скромный holatda. Bu tarafda mana 240 dollarlik набор imiz, orqasida 1 kilo 800, 2 kiloga yaqin boltamiz bor. Temirlarga, suvaylarga qaytmaydigan chempion bolta. Bunimiz o'zi qassob набор hisoblanadi. Kimga qanaqa набор lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Eng sifatlisi, bilasizlar, Pichoq marketda bo'ladi, bosinglar.